Yaqinda farzandli bo'ldim. Tanasida ikkita ziyodaligi bor ekan. Ziyoda yoki ortiq ismini qo'yishim shartmi? Bismillahirrohmanirrohim. Farzandda mana shunday ziyodalik bilan tug'iladigan bo'lsa, ya'ni ortiq ba'zilarda shunaqa barmog'i 5 ta emas, 6 ta barmoqli holatlar bo'ladi yoki boshqa bir ziyodalik bilan tug'ilgan bo'ladi. Bularga albatta masalan qiz bola bo'ladigan bo'lsa ziyoda yoki o'g'il bo'ladigan bo'lsa ortiq degan unaqa ismlarni qo'yish shart emas bu. Albatta shuni qo'yish kerak degan narsa yo'q hech qayerda kitoblarimizda. Yoki misol uchun juma kunlari ba'zan tug'ilib qolsa, ba'zilar qiz bolani Odina deb ism qo'yadi, juma kuni deb. Yoki masalan Jumavoy degan ismlar bor, juma. Yoki Ramazonda tug'ilib qolsa, masalan Ro'zivoy deydi yoki Ramazon deydi. Bunaqa bizning shariatimizda bir mavsumda, bir vaqtda, bir kunda tug'ilsa, aynan shu kunni qo'ysin yo vaqtni nomini qo'yish degan narsa yo'q. Umumiy o'zimizda hali nom qo'yish qoidasi bu joydan ishlayveradi. Ya'ni masalan ziyodalik bilan tug'iladigan bo'lsa ham kitoblarda qanday ism qo'yilgan yaxshi desa, uni hadislarda ham shunaqa keladi. Ya'ni Allohning ismi Abdu bilan boshlanadigan, ya'ni Abdullohmi, Abdurrahmonmi yoki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ismlari bilan boshlanadigan Muhammad Aminmi yo Muhammadmi shunga o'xshagan hali ulug'larning ismlarini qo'yadigan bo'lsak, o'z-o'zidan bu haqiqiy shariatga muvofiq ish bo'ladi bu. Chunki ism qo'yish ham hammamizga ma'lum, bu otaning zimmasidagi vazifa bu. Ota agar bu masalalarda bir o'zida ilm bo'lmasa, boshqalar bilan maslahat qilmasdan oddiy bir ismlarni qo'yib qo'yadigan bo'lsa ham, ma'nosi yaxshi emas, ma'nosi chiroyli bo'lmagan ismlarni qo'yib qo'yadigan bo'lsa ham xato bo'ladi bu. Shuning uchun shu ulug'larning nomlarini qo'yaverish kerak. Ya'ni ism qanaqa bo'lsa, ya'ni Abdulloh bo'lsa, demak o'z-o'zidan bu Allohning bandasi, Allohga ibodat qilish tomoni unda bo'ladi. Ya'ni ismni ma'nosi bunga ta'sir qiladi degan mazmundagi gaplar bor-da. Demak, mana shunday ulug'larning ismlarini qo'yadigan bo'lsak, ularga havas qilib, inshaalloh ajab emas biz farzandlardan ham mana shunday elga, yurtga, dinga xizmat qiladigan yaxshi zurriyotlar Alloh taolo nasib qilsa, Allohu a'lam bissavob.